Assalomu alaykum, obunachilar. Man Nexia topib qo'ydik. 2011-yil, temir gaz ballonlari bilan 100 talik, motori 1.6 motor, gidrolika, konditsioneri yo'q. Holatlari tiniq, chiroyli turibdi, akalar. Ходовойda jiddiy ishi bor ekan mashinamizni. А так holatlari zo'r. Mashina полный освежить bo'lgan. Sariq pariq bo'lmagan, o'zini rangi oq bo'lgan. Mana shu oqni jicha tevasini sepib qo'yishgan, освежить yengil. Holatlariga keladigan bo'lsak, chiroyli holatda ekan mashinamiz va ichlari ham, salonlari ham. Dehqondan olyapmiz mashinamizni. Ichlari ham, salonlari ham chiroyli ekan mana. Чехол lar taqib qo'yishdi, полик lari tiniq ekan. Коврик lar solib qo'yishdi mana, ichlari ham yaxshi ekan, akalar. Стеклоподъёмник lari hammasi ishlar ekan, to'rov eshigida bor ekan, akalar. Dehqon akamizdan ekan mashinamiz. To'rtta стеклоподъёмник lari ishlar ekan, to'rovsi ham. Mana orqa tomonlari, akalar, mana тонировка lar urilgan, tayyor ekan mashinamiz. Ichlariga keladigan bo'lsa, ichlari ham mana chiroyli holatda. Faqat minadigan holatda turibdi ekan mashinamiz. Расход qilmaysizlar. Ходовой o'rtacha 50%, akalar. Ballonlar yangi qo'yib berishdi, yangi ballon ekan. Endi 3 oy yuribdi ballonlar bilan, akalar. Holatlari chiroyli holatda mana. Ходовойni bitta qildirib turib, mashina minadigan holat ekan, akalar. Chiroyli qilib. Mana oldi tomonlari. Mana, akalar. 2011-yil Nexia 2, akalar, 2011. Mana, akalar. 2011-yil Nexia 2. Так, генеральный, простой доверенность nomiga o'tish, hamma narsa bo'lar ekan, akalar, mashinamizda. Muammo yo'q deyishyapti. Так, orqalarini hozir ko'rsatib o'tib ketaman. Orqalari, akalar, mana tiniq, chiroyli ekan, orqalari ham qarab minilgan mashina ekan. Temir metan. Запаска miz bor ekan, manimcha. Так. Yo bismillah. Ha, запаска ballonni o'zi bor ekan, ключ, домкрат lari ham bor ekan, akalar. Yengil освежить bo'lgan ekan mashinamiz. Hozir motorlarni ko'rsatamiz. Stakanlari hamma yo'q, butun holatda ekan mashinamizni. Bismillahirrohmanirrohim. Akkumulyatorlari yangi ekan, stakanlari butun, akalar. Mana motorimiz 1.6, gidrolika, без konditsioner. Oldilari butun ekan, yorilib netmagan. Mana oldilari. Mana, akalar, oldilari butunma butun. Metanni ruxsati, akalar, 2035-yilgacha ekan ruxsati. Aktlari bor ekan metanga. Так. Xullas, akalar, mashinamizni narxiga keladigan bo'lsak, narxini, akalar, 3,5 mingdan jicha o'tib beramiz deyishdi. 3,5 ming dollardan o'tib beramiz deyishyapti. Jicha o'tib berishadi, akalar, mana. Mashinamiz Marg'ilon shaharida turibdi, akalar. Nasiya, kredit bo'lmaydi mashinamiz, faqat naqdga bo'ladi. Nomerimizga keladigan bo'lsak, 33lik 657 80 31 и 93lik 657 80 31. Mashinamiz dehqondan, akalar, dehqondan. G'irt bekorchilar telefon qilmanglar, akalar. Mashinamiz faqat naqdga beriladi. Variant nasiya qilinmaydi, akalar, kredit ham bo'lmaydi mashinamiz, faqat naqdga beriladi. Notariusdan pulini sanab berilaveradi. Ballonlarimiz mana yangi turibdi, akalar. To'rosi bir xilda, yumshoq ballondan qo'yilgan. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar, akalar.